Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler ki ihfazillâhe yahfazke. Bu dersimizde en nimelerden, kereyli bir kaidelerden biri. İhfazillâhe yahfazke. Siz Allah'ını asreyin, Allah'ını sakleyin, raya kılayın, Allah sizge raya kılayın. Çünkü Allah hafiz zat. Bunu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge örgütken talimatlardan. Allah'ını sakleyin, Allah sizi sakleyin. Yani Allah'ını siz emin erkinçilik peytide raya kılayın, bazı küçük kuvvetiniz barı da siz Allah'ını raya kılayın, küçük kuvvetiniz ketken peytide Allah sizge raya kılayın. Allah sizge raya kılayın, Allah Ta'ala özü yardımcı biradı. Uylamagan joyizdan Alloh taolo shunday bir yengilchiliklarni, yaxshiliklarni Alloh taolo o'zi beradi. Ertaga nima qilaman deb siz masalan xatarga tushmang hech qachon. Qarib qolganingizda yoki boshqa bo'lganda har qanday narsa bo'lishi kutilishi mumkin. Hozir ko'ring masalan qaysi davlatlarda million-million odamlar suvlardan o'tib, yoq-yoqlardan o'tib, chegaralarda turibdi, bir davlatlar kirgizmayapti ularni, otib tashlayapti chegaralarda. Bola chaqa yelkasiga ko'targancha yuklarini olgan u uyi joyi hamma narsasi qolib ketgan. Masalan, odam o'sha holatga tushib qolmasligiga kim kafolat beradi? Alloh taolo o'zi asramasa hech narsa emas, bir kunda shunday holatga tushib qolish hech gap emas odamniki. Lekin bilingki, o'shanday holatda ham Alloh taolo insonni o'zi rivoyasiga oladi, o'zi asraydi. Buning uchun siz Allohni asrang. Ya'ni Allohni asrang degani Allohni rioya qiling. Allohni dinini qadrlang. İlimde imkaniyeti bor paytda ilim o'qing. O'rganish mumkin bo'lgan paytda o'rganib qo'ying. Mana bu narsa siz uchun ertaga katta bo'l oldingizdan chiqadigan katta bir ne'mat bo'ladi. Shuning uchun ya'ni ba'zi bir misollar tarzida bir narsalarni aytamiz. Biz saqlashimiz kerak bo'lgan narsalar, masalan, tavhidni saqlashligimiz. Bu uchun boshqa darslarimizda juda ko'p gapirganmiz. Va namozlarga rioya qilishligimiz, tahoratga rioya qilishligimiz. Doim tahoratda yurishlik ham bu narsa Allohni muhofaza qilishlikka olib keladi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, la yuhafizu ala hadza illa mu'min. Doimo tahoratda yurishlikka faqat mu'min odam bunga muhofaza qiladi deganlar. Mu'min doim tahoratda, tahorati sindimi? Yangilab oladi tahoratini. Namoz o'qimasa ham tahoratini yangilab oladi. Mana bu ham Alloh taoloni muhofaza qilishlikka, Allohni saqlash, rioya qilishlikka kiradi. Namozda doim hafizu ala salavati va salatil usta. Namozga rioya qilinglar deb bunda ham o'sha rioya qilishligimiz. Bundan keyin avratni zinodan saqlashlik. Avratni zinodan saqlashlik, bu ko'zni zinodan saqlashlik, quloqni zinodan saqlashlik. Hozirgi kundagi ko'z zinosi, quloq zinosi. Mana bu narsa juda ham hozir tarqalib ketdi. Ayniqsa mana shu internet nimalari chiqqandan keyin u hech kim sizni ko'rmaydi, hech kim sizni tekshira olmaydi. Oldinlari televizordan ko'rish mumkin edi. Televizor yo'q paytda ko'chaga chiqib, yoqdan buyoqdan odamlar ayollarini masalan tomosha qilish mumkin bo'lgan. Keyin televizor chiqqandan keyin televizorga qaraydi odamlar. Unda ham televizor ko'rib o'tirganingizda kimdir ko'rib qolishi mumkin. Endi hozir telefon bo'lgandan keyin hech kim ko'rmaydi sizni, nima qilayotganingizni. Bitta uyga kirib olib turib, xohlagan narsangizni ko'rib turaverishingiz mumkin. Lekin bilingki, agar hozir siz o'zingizni saqlasangiz, Alloh taolo joyi kelganda sizni saqlaydi. Alloh karim zot. Rasulullohning va'dalari mana ihfazillaha yahfazka. Allohni saqla, Alloh seni saqlaydi. Hozir kuchingiz borida yigit paytingizda Yusuf alayhisalomday qanday o'zlarini saqlovdi, Alloh taolo qanday saqladi? Alloh qanday u kishini martabaga chiqardi? Bu Alloh robbul alaminni o'sha va'dasi bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar kabi sizlar Allohdan hayo qilinglar, haqiqiy hayo qilinglar deganlar. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda. Shunda sahobalar, ey Rasululloh, biz Allohdan hayo qilamiz deganda, yo'q, men buni aytmayapman. Sen boshingni va bosh ichidagi narsani saqlashing. Antahfazar ra'sa va ma va'a. Bosh va bosh o'z ichiga olgan narsa nima edi? Bosh o'z ichiga olgan narsa. Boshga o'z ichiga olgan narsa birinchidan miya. Odam miyasiga shariatga xilof bo'lgan narsani joylamang miyaga. Mana shu internetda siz ko'rayotgan kinolar, siz ko'rayotgan ma'lumotlar, narsalar sizni boshingizga keraksiz narsalarni tiqadi. Qancha keraksiz narsa, bu orqasidan nur o'tadi, qancha ko'zingizni nuri ketadi, vaqtingiz ketadi. Undan tashqari eng yomoni odamni miyasiga yomon, noto'g'ri ma'lumot joylashadi. Undan ko'ra Qur'on yodlamaysizmi? Nima uchun biz Qur'on yodlamay qoldik? Ilgarilari Qur'on yodlash ko'p bo'lardi. Yodlagan odamlar Qur'onni murojaat qilib yurishligi oson bo'lardi.
Hozir yo'q, Qur'on yangi yodlash ham yo'q. Yodlagan narsasini saqlab turish ham qiyin bo'lib qoldi. Nima uchun siz sababi mana shu telefonlar?